Uyingiz to'lib yursa, akalar, kechqurun tomosha qilsangiz ham haqiqiy adrenalin, yurakdan maza qilasiz inshaalloh, ishonavering. Naqd turib bersin, akalar, mana. Hammasi sim yuboryapti. Ona 2 million 500 ming so'mdan ham erkak qo'zi qo'yib beramiz. Urg'achi emas, erkak. 2,5 million erkak qo'zi Erkak ham qo'yamiz. Qo'zi ham qo'yamiz. Zo'r sen, akalar. Kepagiga ham o'tib beradilar. Ikkita bedasi bilan boradi. Aloqaga chiqing, 11 dona kilitga tashlab qo'ying, hoji aka hapash demay 5 milliondan sotsangiz qoningiz og'rimaydi. Vaqt o'tib ketyapti, bekor turgan qog'ozlarni tashlab qo'ying o'rniga. Bo'ylari 70 santimetr, yosh o'yligi 5 oylik plyus minus. Rash ikkovi urg'ochi. Mana ikkita urg'achisi ham, akalar, o'ta ham chiroyli. Hurmatli aka ukalar. Bugun, akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani o'sha mashhur eng arzon ko'pchilik Saroy qishlog'idan inshaalloh, aka, bu yerda 3-4 partiya. Ona bola egizak, barra egiz hamma chiqib keladi inshaalloh, videoni oxirigacha ko'rib turing. Eminni shu qo'chqorlar, akalar, barra qo'zini narxida chiqib keladi. Videoni oxirigacha ko'rib, bitta like tugmasini bosib turing. Men buni to'liq ma'lumotini Mansurbek oshnamiz o'zlaridan olishga harakat qilaman. Unda biz videolarni boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum Oshna assalom. keldingizmi? Sog'lig'ingiz Yaxshimi? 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 Assalomu alaykum. Zaminimizda ashaddiy obunachilari, muxlislari, laykni mixlab turinglar. Xudo xolasa barra qo'zini narxida to'qli qo'chqorlar. U 100 ming, 200 ming emas, 300 ming, 400 minglab narxni arzonlatamiz. Chunki kundan kunga sezon boshlandi. Tagi ko'p, narx tushib boraveradi. Qo'y olgan odam adashmaydi. Qanaqa qo'ylar chiqaraman, Mansurbek? Xo'p, 4 partiya qo'y qo'yamiz. 4 partiya. Ha, to'qli qo'chqor, qo'zilar bor, barra qo'zilar bor. И от души. Egiz bolalar bor. U shunchaki emas, от души. Yengil bo'ladi, Dahshati. Bo'ldi. Unda Mansurbek, bunday qilamiz, oshna. Vaqt ko'p olmaymiz. Shu Aha. soat ichida obunachilar to'liq ma'lumotini berib o'tamiz. Bo'ladimi? Bo'laveradi. Birinchi partiyamizga nechta soni? Soni 12 ta. 12 dona, akalar. 10 tasi qo'chqor, ikkitasi sovliq. Mashalloh, hurmatli obunachilar, sifat darajasi o'ta ham o'tkir, yengil bir kasadan kepagini berib tursangiz ko'taraveradigan holatda. 12 bosh 10 donasi qo'chqor, 2 dona sovlig'i bor, akalar. Changlatgani qo'shib qo'yilgan. Mansurbek, bular yosh o'ylik nechiga beramiz? Buni yosh oyligi 5 oylik. 5 yosh o'yligini 5 oylikka beramiz, hurmatli obunachilar. Bo'y bastilarchi? 70 плюс минус. 70 ga olish bo'lsa plyus подарка bo'laveradimi? Hurmatli obunachilar, bo'ylari 70 cm. Ha, shu bodomgul urg'ochi. To'qli. Urg'ochi. Bo'ylari 70 cm, yosh o'yligi 5 oylik plyus minus, hammasi badani zo'r qo'chqorlar inshaalloh. Ammo Nasirbek, sifat o'tkir qo'zilar. Ha, puli ham o'tkir. Ha, shu ikkovi urg'ochi. Mana ikkita urg'achisi ham, akalar, o'ta ham chiroyli. Qo'y qilganini tashlab qo'yaman degan aka ukalarimizga, hoji tavsiya qilib qo'yavering. Mana, hurmatli obunachi, urg'achisi ham ammo qo'chqordan baquvvat. Ha, qo'chqordan baquvvat. Xudo xolasa kuziga sentyabr oyiga qochib qo'y bo'ladi. Gapsiz yo'q. Hurmatli obunachilar, video boshida aytib o'tay sizlarga, narxi sifati yoqsa telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. 12 ta viloyatga доставка xizmatimiz bor. Yetkazib beriladi. Donalabga ham savdosi bor inshaalloh. Ikkita jo'ra bittasi ham yetkazib beramiz. Gap yo'q. Muammosi yo'q. Bu yoqda qo'ydi marashi, bu yoqda ustalar takir tukir ovoz yaxshi eshitiladi. Qancha qilamiz? Qattiq-qattiq gapiravering. 42 41 qo'yilyapti turadi. Ha. 4 million so'mdan xayri sunnatiga o'tamiz. Endi yorib berdingiz 4 million so'm deb kelishib bozor narxini aytib qo'yaman. Hozir 3 million 800 ming so'mdan оптом narxga ketaveradi. 800 emas, tushing. Martga tushing. 3 million 800 mingdan. 3 million 600 dan telefon qilishadi, baraka deydi bo'ldi. Bir so'm tushib bermay qo'shmaydi ham. 12 tangiz доставка ichida. Sherzami, bizdan foyda qilishimiz kerak. Obunachilarimizni tortishamiz, bizga ham bir ikkita teshik kulcha qolsin. Videoni boshidan nima dedingiz? 300 ming 400 ming arzon dedingizmi? Ha, 300 ming 200 ming arzon qilib bering, 36 dan bo'ldi. Yo, 38 ходовой narx, 38 39. 36 dan 36 dan telefon qilishadi, baraka bir so'm tushib bermang. 37 dan Yo, bo'pti. 5 ming ham qo'shmayman. Bo'lsa barakading bo'ldi. Hey, Barakasi. baraka. Ammo donalab ham savdosi bor. Savdosi bor, kelishamiz donalarga. Hurmatli obunachilar, 3 million 600 ming so'mdan realni arzon bo'ladi, akalar. Именно Zaminus tavsiya qiladi, akalar. To'g'ri. Bitta narsani aytaylar, Sherzamin. Ha. Xo'p, videoda aytib ketganmiz, bu 12 ta qo'ydi ichidan bir joyga olsa 3 million 600 mingdan, Ha. ichidan bitta olishadimi, dona ikkita olishadimi, tanlab olsa 3 million 800 mingdan. Videoda aytib ketaveramiz. Доставка si yetkazib beramiz. Ichida. O'zbekiston territoriyasida bo'lsa bo'ldi. 12 ta viloyat. 12 ta viloyat. Gap bo'ldi. Bor Otang baraka. beramiz bola, o'g'il bola. Akalar, 3 million 600 ming so'mdan именно Zaminus tavsiya qiladi, akalar. Oling, maza qiladigan Shu qo'yni og'im keldi, lekin 6 taga imkoniyatim bor, ya 5 taga joyim bor deydigan odamlar ham telefon qilaversin, sotamiz. Hurmatli obunachilar, 3 million 600 ming so'mdan, akalar, bir kasada yemini berib turib, kuzgacha, dekabrgacha bo'lsa inshaalloh bular narxi, akalar, 7 million 8 milliondan zo'r bossangiz, akalar, 50 50 foydasi bor, akalar. Xarid qilishingiz mumkin. Bu birinchi partiya, biz ikkinchi partiyalarni olib chiqamiz, akalar. Hurmatli obunachilar, ikkinchi partiyamizga deyarli bir xil, ammo ozgincha, ammo farqi o'shanga yarasha narxi arzonroq bo'ladi inshaalloh. Mansurbek, son nechta? Buni soni 19 ta. 19 dona. Nechta qo'chqor, nechta sovliq? 17 ta qo'chqor, buni ham 2 dona sovlig'i bor. Akasi 2 dona sovliq qo'shib qo'ying, changlatganimi? Yo'q, o'zi u yoqdan sovlig'ini bermaydi, zot tarqab ketadi deb qo'chqor hisobida kiyib qo'ygan, ajratib turib. Hurmatli obunachilar, 17 ta qo'chqor, 2 dona sovlig'i bor. Yosh o'ylik necha o'ylikka beramiz? Buni yosh oyligi 4 oylik atrofida. Qo'y bastilarinchi? 65 plus 70 gacha. 65-70 santimetrga aka. Bularni ham 1 kilo neraverdan kepak yemini berib tursan inshaalloh xafash demay katta bo'lib qoladi. Главный si akalar, narxi arzon. Реально arzon narx akalar. Bu narxini eshitsangiz taajjubda qolasiz deydi-yu. Qancha qilamiz, Mansurjon? Bo'ldi, 3 million 600 mingdan ketaveradi bular ham. To'g'ri kelaveradimi hozir? O'tamizda. Ha, o'tsin-da, qanchadan qilamiz? 100 o'tsa bo'ladimi? Yo, 200 tushasiz. 3 million 400 ming so'mdan bir joyga. Bir joyga. Ha, olsin donalatga ham 3 million 400 ming. Erkakni gapi, donalab ham 3 million 3 million 400 bir 400 joyga. Olsin 3 million 400 ming. Ammo доставка ham ichida. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha donaga доставка miz bor. Gap yo'q. Vohaga mashinaga qarab uni qilamiz. Hech bir 5 ta olsa доставка qilib beramiz. Gap bo'lishi mumkin. Hurmatli obunachilar, 3 million 400 ming so'mdan mana Maqsad sotish. Sotsa akalar. Arzon narxda akalar, soni 19 ta donalabga любой ni oling, 3 million 400 dan ketaveradi akalar. Vodiyda любой burchakka бесплатно, bir dona olsangiz ham yetib boradi. Vohaga bo'lsa aka, hatto 5 ta 6 ta chiqaramiz. Bitta ikkitalab keyin доставка ni hisobi bor akalar, to'g'ri aytsalaring chiqmay qoladi-da, hurmatli obunachilar. Bugun narxlar akalar bo'lakcha chiqyapti. Sensatsiya bundan keyingi akalar Videoni oxirigacha ko'rib turishsin. Egizak qo'yimizni zo'ri bor. 2 dona qo'zimiz bor. 5 millionga ham chiqarib beramiz. 5 millionga. 5 millionga ikkita qo'zi, 2 million 500 ming so'mdan ham erkak qo'zi qo'yib beramiz. Urg'achi emas, erkak. 2,5 millionni erkak qo'zi Erkak qo'zi ham qo'yamiz. Videoni oxirigacha mumkin emas. qo'yib, kommentariy ham gumillab tursin. Ko'rib turing, bugun bo'lakcha video bo'ladi. Bu ikkinchi partiya, biz uchinchi partiyalarimizga boshladik. Hurmatli obunachilar, uchinchi partiyamizga уже sutdan chiqib qolgan, to'qlarga yaqinlashgan barra qo'chqorlarimiz. Mansurbek, son nechta? 11 dona. 11 dona. Nechta qo'chqor, nechta sovliq? 2 dona sovlig'i bor, 9 dona qo'chqori bor. Siz odam emas ekansiz. Faqat 2 dona sovliq qo'shar ekansiz ichiga. Hurmatli obunachilar, 9 dona qo'chqori bor, 2 dona sovlig'i bor. Jami 11 dona. Yosh o'ylik necha o'ylikka beramiz? Bular 3 oylik. 3 oylik. Bular ham уже sutdan zo'r chiqqan ha. Ha, inshaalloh sutdan akalar. zo'r Bunlarga chiqqan e'tibor bering. jonivorlar. Hammasi baquvvatlarda akalar. Uchta sariq qog'oni qora kashtanlardan ekan. Bitta laykni bosib qo'ying, narxini yengil qilib beraman inshaalloh. Mansurbek, qanchadan qilamiz? 11 tasini. Bular savdosini ayting. 3 million so'mdan ketaveradi bular. Tushib Oldi berasiz. qochdi gapni keragi yo'q. Endi tushib beradigan bo'lsa bizga qoplamay qoladi-da. Bizga ham ozgina chiqish kerak. Biz ham olganmiz, otamizni bog'idan haydab kelganmiz yo'q. 4 milliondan berishsinmi? Yo'q, 3 milliondan berishsin bo'ladi. Insof sari barakatcha foydalanib arzonroq qo'yasiz. Bo'ldi, chicha o'tib beraman. Qancha qo'yib berasiz? Bularni ayting. Оптом ga 2 million 900 ming so'mdan, bitta olishsin 3 million so'mdan. Bir joyga olsa 29 kepagi o'tib berasiz. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, 2 million 900 ming so'mdan akalar, реально zo'r sen akalar. Kepagiga ham o'tib beradilar. Ikkita bedasi bilan boradi. Aloqaga chiqing, 11 dona kilitga tashlab qo'ying, hoji aka hapash demay. 5 milliondan sotsangiz qoningiz og'rimaydi. Vaqt o'tib ketyapti. Bekor turgan qog'ozlarni tashlab qo'ying o'rniga akalar. 2 million 900 mingdan tanlaganingiz 3 milliondan ketaveradi akalar. Viloyatingiz aytsangiz bo'ldi akalar. Bir xona uyingiz bo'lsa bo'ldi, yetib boradi ostonangiz tagigacha. Yeb ichar 3 kun sinovi jon Allohniki. Aloqa chiqing, bir donaga ham savdosi bor. Bu 3-partiya, bu 4-partiyalarni ham chiqamiz akalar. Hurmatli obunachilar, 4-va 5-partiyamizga faqat ikkitadan tug'ilgan. Bundan bu yog'i ham inshaalloh ikkitadan tug'ilgan. Buni egizak aka, biringizni ikki qilaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilamiz. Aka, Gentroni mo tashlab qo'ying, billang Samsungga beray inshaalloh. Mansurbek, nechta soni? 7 dona, Nechta bolasi bor? 14 ta. 7 taga pul berishsa 14 tasi besplatно. Albatta. Hurmatli obunachilar, mana uyingiz to'lib yursa akalar, kechqurun tomosha qilsangiz ham haqiqiy adrenalin yurakdan maza qilasiz inshaalloh. Ishonavering. Naqd pul bersin akalar mana. Hammasi simjun variantida. Onalariga yetib olibdi bolalari. Nechta qo'chqori bor ichida? Buni haqiqiy kashtang degani. O'ta ham chorsakan ha qo'ylar ha, inshaalloh. Mayda mana o'zi tulaydi mana, ko'ring. Bu yog'ini ham. Oshqa o'qday kelar ekan ha. Mana o'zi tulaydi mana. Po'stak bo'lib, kiygizib tushib tushib Yulib olmagansa o'ziniki bu. Yo'q, bu yulinsa oqarib qoladi-yu bu mana. Ammo akalar toza kashtanni. To'rtishmi? 4 tish. Mashalloh, hurmatli obunachilar. Idishini ham ko'ring jonivorni. Ichini ko'rsatib qo'ying. 40 litr sut beradi. Nechinchi qoringa tug'ishi Mansurbek bo'ladi? Ikkinchi, uchinchi qoringa. Ikkinchi, uchinchi qo'chqori nechta bolalarida? To'g'risi bilmaymiz. Mashalloh, hurmatli obuna. Qo'chqori Ko'pi bitta qo'chqor, bitta sovliq. ko'p, ha? Ha. 50-50 ekanda, bo'lmay bo'laveradi. Shunaqa, ha. Hurmatli obunachilar, mana toza kashtan deb akalar, mana singun variantida. Hammasini ikkitadan bolasi bor, ammo onasi aka tetik. Ikkita bolani tarbiya qilish ham oson emas. To'g'ri aytganda. Nechinchi qoringa to'shdingiz? Ikkinchi, uchinchi qoringa. Ikkinchi, uchinchi qoringa. Ha, birinchi qoringa yo'q, tug'ib bo'lgan. Birinchi qoringa ham egizak Har tuqqan bor ekan. tishi to'kilib ketgan bo'lsa, qo'y сразу vazir. Сразу возврат. Bo'laveradi. Uni erkak gap bo'ldi. Soni 7 dona, hurmatli obunachilar, naq egiz, ko'zim ko'rib turgandan olaman degan aka-ukalarga mana tavsiya qilamiz. Aka, bolalar to'sayotganda yosh narsa o'ta ham tiniqlaridan keladi. Yuruvlarni ko'ring, mashalloh. 5 7 ga bitta like bosib qo'ying. Mansurbek, qanchadan qilamiz? 7 tasini ayting. Qani? Bismillah. Qo'yga qarayman, otib qolmaydi, to'g'risi. Menga qarab gaplashing, ayting. Bitta narsa hisoblaylik, mana qirg'izcha qilib. Hisoblamay, arzon qo'yib bering bo'ldi. Arzon qo'yamiz. Qo'y zo'r, gap yo'q. Enasini 6 milliondan hisoblasangiz, bolalarni 2,5 milliondan hisoblasangiz ham 11 million bo'ladi. Ha. Hisoblasangiz ham, lekin u bozorda ham haligisi yo'q. Men bozor emas, bu onlayn savdo. Arzon qilib beraman. Qanchadan qilib berasiz? 11 millionni o'tib beraman. Qancha o'tasiz? Zamin uzli kanalidan telefon qilyapman desa, bir joyga olishsa 500 mingni o'tib beraman. Yo'q. 1 milliondan tushib berasiz. Bir joyga olishadi. Bering. Telefon qiladi, baraka deydi bo'ldi. 1 milliondan martga kelasiz, tushib bering mana. Ammo uyiga yetkazib berasiz, sinovini qilib beradi, jon Allohga yeb icharga sinovini qilib beradi. 10 million so'mdan bo'ladi, telefon qilib Mansurbek baraka deydi, yetkazib bering bo'ldi. Ammo lekin o'tib bermayman. O'tib bermang. O'rin bo'ldi. Ichidan tanlab olishsa, kimgadir to'g'ri kelsa kelishamiz. Kelishadi. Plyus minusi bor donalabga. Ichidan tanlab olishsa kelishamiz. Ha. 10 millionga ko'ngildan chiqarib qo'shib berishadi. Yo'q, qo'shib berishmaydi, bir so'm ham. Barakami? Siz Bering, o'ylanaman. mayda qo'ylarni o'zingiz ham chiqaryapsiz 11 million, 10,5 million qilib. Turingda, holatiga qarab chiqaryapman. O'shanda ozgincha arzon bo'ladi, 1 million. O'zi shunda ham arzon 11 milliondan ham bu qo'y, lekin 300-400 ming arzon o'tib beraman deyapman. Tushunib turing, summasiga qaraganda 300-400 ming arzon bo'lyapti. 10 milliondan bering. Barakami? Bor baraka. Ammo доставка ham qilib berasiz. Bo'ldi. Vodiy bo'ylab доставка si ichida. Egizagidan ona bolasidan olaman degan aka-ukalarimizga 10 million so'mdan katta mana, hurmatli obunachilar. Toza simjun variantlar, bolalari ham tetik, ichida bitta kichinasi bor ekan mana shunisi. Buni ham sherigi bo'lsa kerak, ana ikkinchi serigi akalar. Hurmatli obunachilar, 7 tasiga inshaalloh pul sanab berishadi. Mansurbek aka telefon qilib sizga 7 ta soni. 7 dona. 70 million pul berishadi, 21 ta qo'y uyingizga yetib boradi, Bo'ldi. uylariga. Labiz. Bor shu, labiz. 20 ta bitta ikkita urib Bor, bor. qolish yo'q. Yo'q. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, ana sizga birimda ikki qilaman degan aka ukalarimizga tavsiya qilamiz. Avvalo sizga narx sifat yoqqan bo'lsa, xarid qilishingiz mumkin. Uyingizga yetib boradi inshaalloh, hammasi sog'lom. 20 ta kalla Yosh. yetib boradi. Akalar, kamida 5 yil bolasini hisob kitob qilib, qo'ydi soni akalar 700 tadan o'tib ketadi akalar 5 yilda akalar. Mana sizga fakt eng kamida misol. Buni og'a odamimizdan aytyaptiki, bu qo'ylarimiz yiliga egizakni qo'yadi deyapti. Xudo xohlasa, avvalo Xudo bersa, Avvalo to'rtta Xudo. bersa ham bizga yaxshi. Hurmatli obunachilar, shu bilan tugatmayapmiz. Ha, bo'ldi. Shu bilan Ikkita 5 millionga qo'zimiz bor. Ha, uni ham ko'rsatib ketamiz. Ko'rsatib ketamiz hozir. 2,5 millionli baralar. 2,5 millionli baralarimiz bor, ko'rsatamiz. Nimaki videoni boshida lavz qilib qo'ydik, ko'rsatib beramiz. 2 million 500 minglik siz kutgan qo'chqorlarimiz chiqib keladi akalar.